rossiyada o'zbekistonlik erkak tanishining qulog'ini kesib oldi rossiyaning tula viloyati aleksin shahrida o'zbekistonlik erkak tanishining qulog'ini kesib oldi bu haqda viloyat prokuraturasiga tayanib первый тульский xabar berdi aniqlanishicha 2022 yil 7 dekabrda o'zbekiston fuqarosi bo'lgan erkak boshqa birovning kvartirasida do'stlari bilan birga ichgan. o'zaro kelishmovchilik sabab u ellik besh yoshli sherigini kaltaklagan jabrlanuvchi yerga yiqilganda ayblanuvchi uning chap qulog'ini kesib tashlagan jabrlanuvchi olgan jarohat oqibatida vafot etgan ayblanuvchi va xonadon egasi erkakning jasadini uyning kiraverishidagi zinapoyaga olib borgan kvartira egasiga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atish masalasi ko'rib chiqilayotgani xabar qilingan holat bo'yicha prokuratura tergov harakatlarini olib bormoqda